Sizlar bilan Nozimjon Yo'ldashev. Ushbu videoda qanday qilib InstaForex brokerini ochgan setimizni verifikatsiyadan o'tkazishni tushuntirib o'taman. Avvalgi videolarda verifikatsiya uchun qanday hujjat tayyorlash kerakligi haqida albatta video bor, uni ko'rib, demak, bilib oldingiz. Endi esa verifikatsiyadan o'tib olamiz. Endi verifikatsiyadan o'tish uchun yana o'sha kabinetga kirgan bo'lishimiz kerak va kabinetga kirgandan keyin bu yerda Настройки с чета деген yeri бор. Ana shu yerga bosamiz. Bu yerda личная информация. Bu sizning danlaringiz. Misol uchun mana bu tomonda mana bizning личный данныйлар turibdi. Ya'ni hisob raqamimiz, ism, familiya, plechik, qanaqa chet turi, ya'ni yevrokami, standartmi. Bu yerda показать почту o'qisangiz, kiritilgan pochta, nomerlar turadi, adreslar. Mana bu yerda neverifitsirovan turibdi. Shunga e'tibor bering. Verifikatsiyadan o'tmagan. Demakki, siz birinchi marta agar siz bizni silka orqali kirib, to'laqonli hisob raqam ochishni bajarmagan bo'lsangiz, bu yerda личный данныйларыңыз to'ldirilmagan bo'ladi. Siz eng avvalo личный данныйларni to'ldirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun shu yerda o'zi to'ldiradigan yerda bo'ladi. Kirib hammasiga to'ldirib chiqasiz. Agar siz bizni video orqali instruksiya bilan va bizni partner selkalarni kiritib, partner kodlarni kiritib ochgan bo'lsangiz, hamma danningiz o'zi bittada kiritiladi va ko'nglingizdagidek hisob raqam birdaniga ochiladi. Endi esa verifikatsiyadan o'tish uchun mana, demak, личный данны to'ldirmaganlar bo'lsa, masalan, hattoki bitta nomer qolgan bo'lsa ham to'ldirib hammasini yozib chiqasiz. Ana undan keyin verifikatsiyaga o'tish mumkin. Mana pastida verifikatsiya cheti turibdi. Verifikatsiya chetini ustiga bosib, demak, verifikatsiyadan o'tish oynasiga o'tamiz. Verifikatsiya InstaForex'da 3 ta pog'onadan iborat. Ya'ni 72 soat ichida, demak, zayovkamizni ko'rib chiqar ekan. Mana первый уровень bor, второй уровень bor. Demak, первый уровеньге, ya'ni birinchi darajali verifikatsiya uchun pasportni oldi qismi orqasi bilan birgalikda yuboriladi. Ikkinchi bo'limda esa ikkinchi verifikatsiya уровеньida propiska kerak bo'ladi asosan, ya'ni qo'shimcha hujjat sifatida haydovchilik guvohnomasi, военный билет yoki eng kamida siz o'zingiz nomingizda suvga, svetlarga to'lov bo'ladigan bo'lsa, ana shu narsalarni tasdiqlaydigan kvitansiya, siz ism familiyangiz yozilgan kvitansiya yoki pasportingizni o'zingiz bilan birga tushgan rasmingizni yuvib borish kerak bo'ladi. Hozir mana ikkalasidan neproiden turibdi, biz verifikatsiyadan o'tishimiz kerak. Buning uchun pastroqqa tushamiz. Mana pastroqda mana первый уровень va второй уровеньga, demak, birdaniga 4 ta dokumentni yuborish mumkin ekan. Demak, biz birinchi уровеньda pasportni oldini va orqa qismini yuboramiz. Ikkinchisida ham xuddi shunday qilamiz. Shunda ikkala hujjatga ham o'tadi. Agar sizda hech qanday qo'shimcha hujjat bo'lmasa, pasportni oldi va orqasi va o'zingiz birgalikda tushgan rasmi bo'lsa yetarli. InstaForex'dan verifikatsiyasi ham pullarni yechish mumkin, lekin pul tushirishdan oldin eng avvalo verifikatsiya qilishni maslahat beraman, chunki siz katta summalarda ishlaysiz kelajakda, misol uchun, yoki qandaydir muammolar chiqishi mumkin, shunda hech qanday pul chiqarish yetishda muammo bo'lmasligi uchun albatta verifikatsiyadan o'tishingiz kerak va birinchi marta, demak, registratsiyadan o'tganlar uchun bonus beradi. Bonus olish uchun ham verifikatsiya kerak. 2 darajali verifikatsiyadan o'tsangiz va sulujba podrishiga men o'tib bo'ldim deb yozsangiz, sizlarga bonusingizni to'lab beradi. Bo'lmasam bonus bermaydi. Shuni esingizdan chiqarmang. Ya'ni verifikatsiya rostdan ham shu hisob raqami sizniki ekanligi va sizni rostdan ham ishlayotganingiz tasdiqlaydigan holat xolos. Bundan hech qanaqa qo'rqadigan yerdi yo'q. Avvallari masalan bankdan hisob och, broker kompaniyasidan shartnoma tuz, hujjatlarni obor, apke bo'ladigan bo'lsa, hozir bu juda ham soddalashtirilgan. Mana shunday oson ochasiz. Demak, vibrate faylni bosib, biz birinchi hujjatni belgilashimiz kerak, o'sha kerakli hujjatni. Va mana bunday belgilab, открыть qilsak belgilanadi va yana ikkinchisiga bosamiz. Shunday belgilab, загрузить tugmasini bosishimiz kerak. Shunda verifikatsiyaga, demak, hujjatimizni qabul qiladi. Mana hujjatlarni, demak, belgilab oldik va загрузить tugmasini bosib biroz kutib turamiz. Mana bu burchakda mana o'zi загрузка bo'lib, demak, hujjatimiz yuklanishni boshlandi. Yana esingizdan chiqarmang, hujjat shunday bo'lishi kerakki, hajmi 2 MB'dan oshmasligi kerak va formati JPG, PNG yoki GIF shaklida bo'lishi kerak. Agar hajmi katta bo'lsa ham hujjatingizni qabul qilmaydi. Shuni esingizdan chiqarmang. Agar verifikatsiya bilan nimadir muammolar bo'ladigan bo'lsa yoki o'tmasangiz yoki qandaydir kamchiliklar bo'lsa, mana bu pastda
verification mail.ru'ga bu yozib mana. Mana shundan yoki support InstaForex'ga yozib muammolarni hal qilishingiz mumkin. Yana aytilyapti, eski pasportlar qabul qilinmasa ekan, 2016-yil 1-yanvardan boshlab O'zbekiston fuqarolari uchun faqatgina biometrik pasport qabul qilinadi. Agar siz zagran pasport bo'lsa, hozir yangi chiqdi, ana shuni ham foydalanish mumkin. Demak, mana bu yerda mana aytayapti, qabul qilmadi dedi bizning hujjatda, chunki formati tushmayapti. Ya'niki 2 MB'dan oshmaslik kerak ekan va 3000 pikselli bo'lish kerak ekan. Nima uchun tushmadi? Chunki biz olgan hujjatimiz telefonda yaxshi suratga olinmagan edi. Shuning uchun iloji bo'lsa skaner qiling, pasportga borib skaner qiling va chiroyli telefoningiz tiniq olsa telefonda yoki nimada oling, fotostudiyadagi erinmasdan borib o'sha yerda chiroyli bitta bunda hujjatingizni qo'lingizga ushlab tushgan holatda hamma o'sha pasport hamma kerakli joylari ko'rinib va o'zingiz ham chiroyli ko'rinadigan rasm yuborsangiz bittada o'zi hujjatingizni qabul qiladi. Agar hozir hujjatimizni qabul qilgani mana bu yerda hujjatingiz qabul qilindi, kutib turing, pochtangizga xabar beriladi degan yozuv chiqaradi. Demak, verifikatsiyadan o'tish jarayoni xuddi shunday bo'ladi. Hozir menda kerakli hujjat yo'qligi uchun men yuborganim yo'q, chunki bu mani o'zim nomimda bo'lmagani uchun prosta sizlar uchun sinashga ko'rsatyapman. Demak, birinchi verifikatsiyadan o'tganingizdan keyin sizga xabar keladi, o'tdingiz deb, keyin ikkinchisiga o'tasiz, ikkinchisi ham xuddi shunday. Iloji bo'lsa, ikkinchi jo'natganda pasportni oldi, orqasi va o'zingiz birgalikdagi rasmingizni yoki haydovchilik guvohnomasi, mavayni biletmi shunga o'xshash narsani qo'shib jo'natsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Do'stlar, verifikatsiyadan o'tish juda ham qiyin emas, faqat qonun qoidalariga amal qilib kerakli suratni yuborsangiz bo'ldi. Verifikatsiyadan 1 kun, 2 kun, uzoqi bilan 3 kun ichida o'tkazadik. Undan keyin umringiz oxirigacha bemalol ko'nglingiz xotirjam, demak, ishlab bemalol pullarni tushirib, yechib ishlashingiz mumkin. Mana shunday oddiy va oson. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha deb qolaman.